Akalar, sizlar bozordan yoki tanishingiz yo qo'shningizdan mol olib, qimmatga olib qo'ydimmikin yoki arzonga oldimmikin deb o'ylab turibsizmi? Videoni oxirigacha ko'rib turing. Hozir men sizga mana shu bozorda реальный savdosi bo'layotgan buqalar narxini yoritib beraman. Buni qaranglar. Bu yerda buqalar o'ta ham dahshatlari borda. Mana yerda savdolar ham bo'lib turibdi, akalar, mana. Bu yerda, akalar, Qirg'iziston, ko'chat, shved buqalar, buqalar zorlardan chiqadi, chunki Qirg'izistonga yaqin joy, akalar, mana. Videoga bitta-bitta like bosib turadigan bo'lsangiz, biz Namangan viloyati Kosonsoy tumani Tergachi bozoridamiz. Xudo xohlasa, chiroyli video qilib berishga harakat qilaman. Bo'lmasa biz videolarimizni boshladik. Menimcha, mana shu ham sotildimigina. Aka, qancha bo'ldi? Sotiladigan ekan. Zo'r-zo'r buqalar обзор ini qilib beraman, akalar, sizlarga. Bo'lmasa mana shu joydan xudo xohlasa videolarni boshlayveramiz. Nechi pul ekan, aka? 26 million so'm kam. Necha oylik, aka? Necha oylik? 3 oylik biz. 26 million so'm kam bor. Bo'ylari 95 atrofida kelib qoladi. Narxi qancha, aka? 26 kam bor. 26 million so'm kam bor aytishyapti mana. 26 million. Bozor qancha qildi, aka? 23. 23 million so'm savdo. Mana, qaranglar. Ko'chat. Xo'p. Aka, yana bormi shunaqa? Nomer bermaysiz? Sotilib ketadi. Qaranglar, buqachani. Sutga rosa to'ygan ekan. Keyingisi. Semental gibrid. Jiyan, nechi pul ekan bu? 16 kam bor. Bozorchi? Bozor qancha qildi? Hali qilmadi. Bozor hali savdo qilmabdi. 16 million so'm kam bor. Bitta ko'ringlarchi. Keyingisi o'zimizni местный buqalardan. Qancha aytyapsan, aka? 25 deyapsiz. 25 million so'm kam bor. Bozor hali savdo qilmabdi. 25 million so'm kam bor deyishyapti. Bo'ylari 1 metr keladi. Keyingi savdo bo'lyapti boshqa ham. Ko'ringlarchi, bo'ylari 85 atrofida kelib qoladi. Orqa tomondan ko'rinishlari. Mana shu Qancha bo'lyapti, aka? 12 million 200 ming so'm. Gap yo'q. 12 million 200 ming so'm. Savdosi qizg'in bo'lyapti. Berishmayapti unga. Mana ko'raylikchi. Assalomu alaykum, aka, nechi pul aka? 17 kam bor. 17 million so'm kam. Necha oylik? 2 oylik. 17 million so'm kam bor. Mana orqa tomondan ko'rinishadi. Bozor qancha qildi, aka? 15 pul berishyapti, berishmadi. Bunisiga qancha berdi? 100 ming kam 13 yarim buni savdo bo'lyapti. Bo'ylari 1 metr atrofida kelib qoladi. Nomer beramizmi, aka? Nomer 90 93 166 50 90 nomerlariga aloqa chiqarasizlar. Qaysi bo'lyapti ekan? Mana shu ishda. 14,5 savdosi bo'lyapti. Bo'ylari 85 atrofida kelib qoladi mana. 14,5 real savdo bo'lyapti. Bitta ko'raylikchi. Nechi pul berdi, tog'a, bungacha? 13 millionga 14 million so'm savdosi bo'lyapti. Berishmayapti tog'amiz mana. O'zimizni местный buqalarimiz. Bozor berdimi yo 23,5 jupiga? 23,5 savdosi bo'ldi jupiga. Berishmayapti. Yaxshi buqalar ekan. Yetalaydigan buqalar ekan. Keyingisi bu jupini ko'rsa. Jupi nechi pul ekan, aka? 30 million. 30 million so'm kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor hali bermadi. 15 dan 30 million so'm kam bor aytishyapti. Xo'p, davom etaveramiz. Biz sekin-sekin kattalariga qarab o'tib ketaveramiz. Mana shu yerda yaxshi. 12 millionga balon senga. Mana shu bo'lyaptimi? Ha? Qaysi? 11 million 900 ming. Mana shumi? Ha. 11 million 900 ming so'm savdosi bo'lyapti mana shu. Ha, yuzma o'tib beray. Shayda 11 900 ga. 11 900 ga. Yaxshi, davom etaveramiz. Hop, mana o'zimizni ham местный buqalardan. Nechi pul ekan, aka? 18'dan deyapmiz. 18 dan kami bor, bo'ylari 1.10 keladi. Yebish yaxshi, ha? Necha oylik atrofida, aka? 10 oylik bormi? Yetmagan, ha? Bozor qancha qildi, aka? Bozor. 30 qilishyapti. 15 dan. Ha. 15 dan 30 millionga berishmayapti ekan. Nomer bering aka. Nomer 91li. 91 li. 767 767 88 98. 88 98 nomerlariga aloqaga chiqasiz. Hamisha bo'ladi aka bizda. Manzil qayerda? To'raqo'rg'on saroyida. Gap yo'q. Keyingisi. Tog'a nechi pul aka? Bo'ldi, olamiz. Tog'amiz qaramadilar, bo'ldi. Bu necha oylik aka? 4 oylik. Molli bolasimi? Otasi navbatdagida turibdi. Otasi-ya? Olgan bo'lsangiz. Yo, endi o'taman. Ha, bir olib qo'ying otasi. Yo'q, chiqdimi otasi-ya? 23 ga bermayapti. 23 ga berilmayapti otasini. Ya bunimi? Buni 23 ga. Hop. Necha oylik atrofida? 3 oy 4 oy atrofida zagonda yurgan. Zagonda yurgan. Silusam edi, emi beradi. Narxi nechi pul ekan? 30 million kam. 30 million kam bor, 23 ga berilmayapti. 30 million kam bor, 23 ga berilmayapti. Kelaman, ko'ringlarchi. Mana 16 18 ga berishmayapti ekan. Gap. Nomer berasizmi bunga? Nomer? Nomer ham beramiz. Ayting. 88lik. Hop. 891 891 19 97. 19 Yana 97. 5-6 ta bu. Yo'q, Shved, belgiyskiy parodani bollari bu. Molxonada. Fermadami yo uydami? Fermada mana shu yerda. Chindaulda ferma bor. Tepada. Rahmat aka. Hop, sog' bo'ling. Davom etamiz. Qo'limizdan kelgancha yoritib beramiz. Mana yana ola parodi xolarimizdan. Aka, nechi pul aka? Savdo bo'lyaptimi? Qancha? 18 million 200 ga berilmayapti. 18 million 200 ming so'mga berilmayapti. Bo'ylari 1.10 atrofida ketib qoladi. Yaxshi. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik aka. Necha oylik bu aka bu? 9 oy atrofida. Gap. Cho'siz kim aka? Yana savdo bo'lyapti shekilli mana shu yerda, mana shu yerda. Qancha berdingiz aka? 15,5 savdosi berishmayapti. Real 15,5. Bo'ylari 1.5, 1 ketib qoladi. O'zimizni meslardan. Mana. Ko'ringlarchi orqa tomondan ko'rinishlari. 15,5. Gap. Davom etamiz. Va shu yerda ham bir jup bor ekan, ko'rsataylikchi, o'zimiznikilardan. Nechi pul aka, aka jupi? 19 ga 18 kam bor ekan. 19 ga 18. Gap. 8 oylik, 9 oylik atrofida. Bozor qancha qildi qorani? 17 1 qilyapti. 17 1 qilyapti qorani. Ularnichi? 16. 16 buni qilyapti. Zo'r. Buni ko'ringlarchi. Gap. Hop, mana shu yerda ham shved savdo bo'lyapti, shekilli bitta ko'rsatib qo'yaychi. Bular bir oshiq keladi shvedimiz. Savdosi qancha bo'lyapti aka? 17 million. 17 million so'mga berilmayapti. Gap. Zo'r. Keyingisi mana go'shtdor shirasi bor ekan. Savdosi qancha chiqdi aka? 22 bermadingiz. 22 million so'mga berilmayapti mana. Zo'r. Hop, mana ularni ham ko'rsataymi egasi? Aka, mana shu qanchaga chiqdi savdosi? 18 ga bermabdilar. Bunisi-chi? Buni so'ramabdi. Buni 18 million so'mga bermabdi. Gap yo'q. Qancha ekan bu? 22 kam bor aka. 22 kam bor, 19 million so'm buni savdo bo'lyapti. Gap yo'q. Bo'ylari 1.10, 1.7 atrofida kelib qoladi. Hop, keyingisi go'shtligiga bir bo'lsa kerak. Aka, narxi nechi pul aka? 25 kam bor. 25. Bozor qancha berdi? 18 berishyapti. 18 million so'm savdo bo'lyapti. Gap. Shu yerda ham bir jup bor ekan, ko'rsatib qo'yay. Ikkovi ham bir xil ekan почти. Nechi pul aka? Aka? 40, 20 dan. 20 dan 40. Necha oylik aka? Bilmadim, 3-4 oylik bor. O shunaqa, 3-4 oylik atrofida. Bozor qancha berdi aka? 37. Jupiga 37 beribdi deyapti. Mashalloh. Berishmabdi 37 million so'mga. Nomer bermaysizmi aka bunga? Ayting, 90 93'lü. 93 908 908 40 33. 40 33 nomerlariga akamizga aloqa chiqing. Bu jiyanda ham bir jup bor ekan. Nechi pul ekan jiyan? 17 dan kam bor. 17 dan. Necha oylik? 5 4 oylik. 5 4 5 4 oylik bor. Bozor qancha qildi? Bozormi? 13 qildi. Qaysi birini? Ikkalasi 13 dan. 13 dan qildi, bermabdi jiyan. 13 million so'm orqa tomondan ko'rinishlar. Gap. Bo'ylari 1 metr ketib qoladi. Nomer berasanmi jiyan? Hı? Aytaver. 93. 93 164 164 264 264 24 92. 24 92 nomerlariga. Manzil qayerda jiyan? Namangan viloyati. Namangan To'raqo'rg'on o'zimiz saroydagi. Yaxshi, davom etamiz. Biz shu tomonga qarab o'tib ketamiz. Boqma buqalari, kattaroqlariga ko'rsatishga harakat qilamiz. Savdo bo'lyapti mana shu yerda, mana shuni bitta ko'rsatib berayinchi. Mana bo'ylari 1.10, 1.7 kelib qolsa. Qanchaga chiqdi aka? 20 million. Yo'q, 20 million so'm savdo bo'lyapti. Ko'p kelib turgan ekan. 20 million so'm реально savdo bo'lyapti. Berishmayapti. Mana buni ko'rsatayinchi. Aka, sizdami mana shu? Nechi pul aka? 22 milyon. Qaytaga suyumsiz? 22 million? Kami bor. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor 19 qilyapti. 19 ga bermabdilar akamiz. 19 million so'mga akamiz bermabdi. Greenford. Yaxshi. Greenford. Greenford nomer berasizmi? Nomer beramiz. Ayting. 90'lı. 90 753 Hop. 06 36. Manzil Manzil Saroy. Saroy. Greenford. To'qol variant. Alkol. Rahmat aka. Zo'r. Aka, jupi qancha bo'lyapti? Unchaga 18 bo'lyapti. Unchaga 18 ga berilmayapti. Ha. Nargisichi? Narigi 17 bo'ldi. 17 bo'ldi. Berilmadi. Jinchakam 18 ga 17 bo'lyapti, berishmayapti. Mana. O'zimiz meslar. Hop. Oq kimdan ekan endi? Bu yerdachi sizdan emasmi tog'a? Aka, nechi pul aka? 700 ming bo'ladi. 30 million. Bozorchi? Bozor 22, 23. 22 23 savdosi bo'libdi. Oxiri 30 million kam bor. 1 yosh bo'lib qolgan. Bo'ylari 1.10. Xotirjam kelaveradi. Gap yo'q. Davom etamiz. Biz imkon qadar egalaridan ma'lumotlar olib berishga bag'baqalaylik. Nechi pul ekan aka sizga? 12-si 44 ga berishmabdi ikkitasini hozir ko'rsataman. 44. Bu birinchisi, bu ikkinchisi 44 ga berishmabdi. 24 ga 20 bo'ladimi o'shanda? Yaxshi, zo'r. Hop, keyingisi. Aka, nechi pul aka? 25 kami bor aytishyapti. Bozorchi? 21 beribdi. 25 kami bor, 21. Oldi tomondan ko'rsataman. Nomer beramizmi aka? 93'lük. 93lik 150 99 92. ikkita 99 99 92. 90 9 92. 92 99 92 ekan. Mayda ham shivit bor ekan, shivitni ham ko'rsataylikchi. Nechi pul ekan hozir shivit? 30. Bozorchi? 25 qildi. 25. Oyoqlari ham baquvvat ekan. Dehqonchilik a? 25 qilyapti shivit. Yaxshi shivit ekan. Baqbaqali, chiroyli shivit ekan. Keyingisini ko'rsatamiz. Mana yaxshi buqa. Aka, nechi pul ekan bu? 30. Bozorchi? 30 million so'm kam bor deyishyapti ham, bozor hali so'ramabdi. Bir 20 keladi. Mana orqa tomondan ko'rinishlar. Jupiga qancha deymiz aka? Hammasini 30 dan. 30 million so'mdan kam bor aytishyapti hammasini. Lekin zo'r buqa ekan. Hammasini ham oyoq qo'llar baquvvat. Mana qarang. Yo'q. 1 yoshga borib qolgan. Bozor pul bermadim bozor aka. Yaxshi buqalar ekan bular. Oyoqlari qaranglar, baquvvat baquvvat. Bash kimdan aka sizlardan? Nechi pul aka? 32 million. Bozorchi? Oxiri qancha qildi aka? 26,5. 26,5 ga berishmabdi mana shu gap. Demak, 21. Sizlardan emasmi aka mana shu? Nechi pul aka? 27 kam bor, 26, 25,5 qilib chiqadi. Savdo qilyapti. Bir yoshga borib bormagan? Bormagan hali. Bormagan. Yosh Yaxshi bo'za ekan. Hali. Bo'za, dehqonchilik. Dehqonchilik. Gap zo'r ekan. Olib boqadigan ekan. Yemga tayyoribdi. Tayyor, zo'r narsa. Nomer bermaysizmi aka ehtiyot? Kecha telefon ovozi ko'payib ketarkanda. Gap yo'q, rahmat aka. Sog' bo'ling. Shunaqa dehqonlardan ayni telefonni ja olish imkoniyati yo'qroq. Boyada ham gibrid bor ekan, bitta. Aka, sizdan emasmi tog'a? Egasi yo'qmikan? O, katta buqalar ham chiqqan bo'lsa, hozir ko'rsatishga harakat qilamiz imkon qadar. Boyada ham shved bor ekan. Aka, mana sizdan emasmi shved? Egasi yo'q, bo'pti. Mana shu tomondan ko'rsataveraylikchi, mana yerdan o zo'rlardan chiqibdi. Aka, sizlardan emasmi mana shu? Nechi pul aka, aka? Aka, 35 kam bor deyapmiz. 35 kam bor. 1 yoshga borib qolgan a? Ha, 2 yosh. 2 yosh. Tishi bormi? Ha, 2 kurak. Narxichi? Narxi 35 kam bor deyapmiz. Bozor? Bozor jazman so'rab yuborgan yo'q aka hali. Nomer bermaysizmi? Nomer? Yo'q. Bozor hali so'ramabdi. Narxi sizdan, bu ham sizdan emas? Yo'q, buni ikkalasi. Bo'ldi, rahmat aka. Keyingisi mana buni bitta ko'rsataylikchi. Bo'yini qaranglar mana. Bir 30 kelsa kerak. Tog'a, nechi pul aka? 35 million kam bor. 35 million. Bozor qancha berdi? Ya'ni savdo qilib. Savdo qilma. Nomer bermaysizmi? Gap yo'q. Hali kuragi yo'q, buzov hali. 35 million so'm kam bor deyishyapti. Hali bo'zak ekan, kelaman. Zotga so'raganlarga. Ha, semental sizdanmi aka? Narxi nechi pul aka? 55 dan kam. 55 dan ikkovi ham, hali buzov ikkovi ham. Do'stxonachi. Bittasi xonachi. Buzov ikkovi ham. Bular yorgan. Mo'siya? Tashlab ikkovi. Endi bozor qancha qildi aka? Bozor so'ragan yo'q hali. Bozor hali so'ramabdi. Nomer bermaysizmi aka ehtiyot? 91. 91 lik. 293 293 17 17. 217 nomerlariga ma'qul kelsa aloqaga chiqa olasizlar. Toza semental akalar mana. Bitta rasmga olib qo'yamiz. Rahmat aka. Qayerga aka bu? Toshbulog'iga ekan, o'zimiz To'raqo'rg'on. Past Toshbuloq bor. Xo'p. Sizlardan emasmi tog'a? Qanchaga? 57 ga ketdi. Gap yo'q. Ikkovi ham hali buzov ochishga chiqmagan. Ikkovi ham 57 ga sotilibdi akalar. Bu birinchisi, buni ikkinchisi mana. Zo'r ekan. 57 million so'mga sotilibdi. Xo'p, semiz buqalar chiqmagan akalar pashti. O'sha katta buqani hozir narxini bitta ko'rsatib beraman, xudo xohlasa shu bilan videomizni ham to'xtatamiz. Mana akalar. Aka, sizlardanmi? Yo'q. Egasi yo'q buni. Sotilganini bilmaysiz aka? Sizlardan emasmi aka? Nechi pul aka? 75 million kam bor. Tishi ikkita. Ikkita. Bozor qancha qildi aka? Savdo qilmadi. Nomer bermaymizmi ehtiyot? Yo'q. Sizniki emas. Buchi? 70 million, bu ham tishi ikkita. Endi yorda. Bozor qancha berdi aka? 63 million berdi. O'sha yerda ham bitta semental turgan ekan, otasi haqida deyishyapti. Endi qaysi biri ekan bilmadim. Ko'chasi semental turgan ekan. Ha, sizniki mana shumi? Ha. Otasi Naves tayyor deyishyapti-da. Gap yo'q. Havas qilganlar bitta-bittalarga bosib qo'yasiz. Zotga so'raganlarga dahshat zo'r. Rahmat aka. Barakasini bersin. Xudo xohlasa endi biz sigir bozoriga ham qo'limizdan kelgancha narx-navosini yoritib berishga harakat qilamiz. Xo'p. Taroziga qanchadan bo'ldi ekan buni? Bilib berish. Ay söylem öşüne şarkı. Nechi puldan bo'ldi aka? Tarozi. 64.750 so'mdan. Söylem öşüne şarkı tayik daram 750 so'mdan. Samet Akume. Shopira yo'q dedimi? Xo'p, biz bo'lmasa davom etamiz, ketamiz o'sha tomonga qarab, bu yog'ida. Yoritib borishga harakat qilamiz buqalar.